O'zbekiston yoqilg'i energetika kompleksini raqamli transformatsiya qilish loyihasini muhokama qilish uchun O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi va Rossiya Federatsiyasining X Holding ko'p tarmoqli IT guruhi rahbariyati o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda ishtirok etgan hamkasbim Yulduzxon Olimov va sharhi shu haqda. Hashamatli Hilton mehmonxonasining anjumanlar zali bugun rossiyalik IT mutaxassislarini qabul qilmoqda. Mezbonlar esa energetika vazirligi. Ko'rib turganingizdek, Rossiya taraf taqdimot o'tkazish taraddudini ko'rmoqda. Slaydlar joylanib, so'zga chiqadiganlar shay holatda. Chunki sohani raqamlashtirish borasida mehmonlar xorij hamda Rossiya tajribasini tanishtirib, yurtimizga tatbiq etishni ko'zlashgan. Energetika vaziri Alisher Sultonov tashrif buyurishi bilan muhim loyihaning dastlabki bosqichiga start berildi. Мы с вами должны понимать, что от качества этой работы, от качества этого документа будет зависеть весь наш большой проект, весь основной процесс цифровизации наших предприятий. 4 oy muddat ichida yurtimizning barcha yoqilg'i energetika tarmog'i korxonalarining holati tahlil qilinadi. Maqbul yo'l tanlab olinadi va so'nggi bosqichda yo'l xaritasi ishlab chiqiladi. Buning uchun X Holding kompaniyasining 120 ta mutaxassisi keyingi haftadanoq ishga kirishadi. То сейчас полностью подготовлена вся команда, проведена мобилизация, и мы уже со следующей недели с 15 февраля полностью привозим всю команду сюда. Далее, после того, как мы пробудем некоторое время на предприятиях, мы удалимся для того, чтобы сформировать так называемые гипотезы по цифровой трансформации. Вот. И опять же, к октябрю в очном режиме мы будем уже презентовать эти результаты на высшем уровне. Sohada shaffoflik va samaradorlikni ta'minlovchi raqamlashtirish tizimi orqali hatto chekka hududlardagi avariya holatlari ham tezkor aniqlanadi va bartaraf etiladi. Masalan, tarmoqlarimizda, fider, transformatorlarimizda va podstantsiyalarimizda onlayn rejimda bizga o'chgan yoki quvvat oshib ketgan yoki avariya holatlarini sodir bo'lganini bizga joylardan telefon orqali emas, bizga o'shani dastur orqali onlayn rejimda ma'lumot olib turish imkoniyati bo'ladi. Rus kompaniyasi ko'magida ishlab chiqilgan yo'l xaritasida soha rivoji yo'lidagi aniq loyihalar, amalga oshirilish muddatlari, qiymati va samaradorligi kiritiladi. Bu ishlar joriy yilning oktyabriga qadar tugatilib, undan so'ng ularni amalga oshirish boshlanishi ko'zlangan. Yulduzxon Olimova, Husniddin Sayfullayev, Navruz Qushvaqtov, Hudud informatsion dasturi uchun.